Assalomu alaykum. Akalar, yaxshimisizlar? Charchamasdan ishlab turibsizlarmi? Aka, mana shunday bo'ladi idishimiz. Mana shu 3 tonnaligimiz. Aka, mana bu yerga griyas keladi. Mana deb tushuntiraymi? Bu yerda griyas keladi aka. Buni ikkinchisida havo bo'ladi. Xo'p, uchinchisida oshxona ulanadi. Agar oshxona отдельно kelgan bo'lsa. Mana shu idishim 3.40. Aylanasi 1 metr. Xo'p, qalinligiga kelsak, aka mana qalinligi 2 sm. O'rtasida jitki kamini bor, işte bu bir qarch yerda tagida qolib ketsa, aka bu narsa 50 tonnani ko'taradi-da bu. Hammasi bir xil idishlarimiz. Endi bu yoqda mana taylanib ketayotgan. Mana shular hammasi 3 tonnaliklar aka. Mayda 5 tonnaligimiz bor aka. 5 tonnaligimiz endi bundoq trubachasini chiqarmaganmiz. Sal ovurroqda buni dumalatib yuklaymizda, o'sha joyiga borib, joyidan trubasini teshib o'rnatib beraveramiz. Mana aka. Hozir o'sha 3 tonnaligimiz mana shu chiqadi. Mana suv chiqishi, drenaji mana yerdan bo'ladi-da. Buni hammasi 3 kameralik bo'ladi aka. Kurs agar ko'rinsa mana uni ko'rinar ekan kamerasi. Peregradkasi bo'ladi-da, uni o'rtasida. Mana shunday bo'ladi aka.